Hop, azizlar, o'yin boshlanyapti. Ikkinchi o'yinimiz UzAvto hamda Agrobank o'rtasidagi o'yin. Jamoalar do'stona salomlashib olishdi. Hakamlar bilan ham salomlashib olishyapti. Ajoyib. Bu o'yin muxlislar bilan bo'ladi, ajoyib. UzAvtoni muxlislari ko'p. Ajoyib. Bizda yashil libosda Agrobank jamoasi, oq libosda esa UzAvto jamoasi harakat qiladi. UzAvto jamoasining muxlislari talaygina rasmga tushish marosimi amalga oshirilmoqda. Albatta, muxlislar bilan o'yin go'zal. Ajoyib azizlar, ajoyib. O'yin boshlanishga hamma narsa tayyor. Albatta, o'yinchilar kelishib boshlashsa bo'lgani. O'yinni boshqaradigan hakam ham o'yinga tayyor, yon chiziqdagi hakamlar o'yinga tayyor.
olqishlab turishibdi. Xo'p, to'pni o'yinga kiritib berishadi. Uzafto jamoalar zarba beradigan o'yinchi bormi? Yo'q hozircha. Lekin to'p Uzafto jamoasida. Yaxshi zarba berildi darvozabonga. Darvozabon shunchaki uni ushlab olmoqda. Lekin yaxshi imkoniyat bo'lganda Uzafto jamoasida. Agrobank jamoasi darvozabonni to'pni o'yinga kiritib beradi. To'p tepildi. Wow. To'p bilan Uzafto jamoasi egallab oldi markazda. Pas berildi. Pasda esa Agrobank jamoasi ajoyib qanotdan qochadigan o'yinchi bor. Pas ham bor. Travela pas ajoyib. Ichkarida o'ynaydigan o'yinchilar bor. Pas berildi. Zarba beradigan o'yinchi bormi? Yo'q. Lekin Agrobank jamoasi anchagina dadil. Hujumdagi harakatlari anchagina tahsinga loyiq. Pas bor. Darvozabonning qo'liga albatta. To'p tepildi. Uzafto jamoasi to'p bilan. Himoyachi ikkinchi raqamli o'yinchi juda ham ajoyib o'ynadi. Voy, bizda jarohat olgan o'yinchi bo'lishi mumkin. Lekin bir-birlariga juda ham qattiq o'ynashyapti. To'p oldirildi. Uzafto jamoasi to'p bilan. Hozircha kamchilik bo'lishi mumkin, lekin himoyachi buni juda ham yaxshi o'qidi. Juda ham yuguryapti. Ajoyib qolish kerak. Ikkinchi raqamli o'yinchimiz anchagina shiddatli o'ynar ekan. Unga esa yordamchi 22-raqamli o'yinchi. Bir-birlarini yaxshi chiqishib o'ynashyapti. To'p yana maydonning yon chizig'idan maydonning markaziga qarab o'yinga kiritib beriladi, katta ehtimol. Vaziyat shuni ko'rsatyapti. To'p uzatildi. Oladigan o'yinchi bormi? Yo'q. Lekin maydon o'rtasida o'yinchi bor. Zarba berish kerak. Zarba berildi. Wow, himoyachi qalqon bo'ldi, qalqon. Himoyachilar bugungi o'yinda qahramon bo'lishadi shekilli. Burchak zarbasidan to'pni Agrobank jamoasi o'yinga kiritib beradi. Burchak zarbasi azizlar, to'pni Agrobank jamoasi o'yinga kiritib beradi. Zarba bor, lekin darvozaga zarba beradigan o'yinchi topilmadi. Ajoyib tarzda o'tkazilyapti. Baribir har bir o'yin, har bir e'tiborli o'yin bo'lyapti. Bu orada Agrobank jamoasi qo'l bilan ham o'ynab qo'ydi to'pni. Maradona uslubida. Korporatsiya yaratilgan, ya'ni assotsiatsiya yaratilgan, O'zbekiston korporativ sport assotsiatsiyasi yaratilgani juda ham yaxshi bo'ldi. Har bir komandalar zo'r kurashyapti. Sog'lom raqobat, sog'lomlik tarafi, ya'ni sport bilan shug'ullanish hammasi olib borilmoqda. Albatta bu ishlar yaxshilikka. Hozir bu orada Agrobank jamoasi oldinga o'tmoqda, o'yinchilar bor, pas bor, lekin himoyachi o'qidi. Qo'y qolish kerak, himoyachi o'qidi. Endi esa Uzafto jamoasi oldinga qarab ketmoqda. Pas bor, o'yinchi olmoqda, yordam kerak va u yordam berdi. Ajoyib, markazni ushlagan komanda Uzafto bo'lmoqda hozircha. Yaxshi. Pas bor, himoyachi esa buni o'qidi. Endi esa Uzafto jamoasi to'p bilan. Uzafto jamoasi anchagina xotirjam hozirgi holatga qaraganda. Dastlabki daqiqalarda teng kurashlar kechmoqda albatta. Qaysidir jamoatni ustun deb ayta olmaymiz. Lekin ikkala jamoada ham imkoniyatlar bo'ldi. Ikkala jamoada ham zarbalar bo'ldi. Lekin bir-birlariga juda ham qattiq o'ynashyapti jamoalar. Hamma maydon tim oldi. To'p ichkariga yetkazib beriladi, ya'ni maydonning 14-hududiga qarab yo'naltiriladi. Bu yerda bosh bilan o'ynaydigan o'yinchilar bor bo'lishi mumkin. Zarba bor, kalla qo'yadigan o'yinchi bormi? Yo'q. Lekin
Himoyachilar ham ishonchli harakat qilishmoqda bu borada. Ajoyib. Juda ham qoyil qolish kerak, lekin ikkita o'yinchini olib turibdi o'zi bilan. Olib chiqdi ham. Lekin Uzafto to'pni baribir egallab olmoqda. Ichkariga qarab uzatma bor, o'yinchilar esa yo'q. Yaxshi, Uzafto jamoasi anchagina muloyim o'ynayapti. Yo'q, to'p oldirildi. Pas berish kerak. Asayd yo'q, hozircha harakat qilsa bo'ladi. Asayd deb ko'rsatmoqda hakam. Hakam asayd deb ko'rsatmoqda. Demak, offside azizlar davom etamiz. O'yinga kiritiladi Uzafto tomonidan. O'yinchilarning aytish bo'yicha to'pni ichkariga yo'naltirdi deya ta'kidlamoqda. To'p ichkariga yo'naltiriladi, ichkarida esa bosh bilan o'ynaydigan o'yinchilar topiladi deb umid qilamiz. Uzafto anchagina yo'q, o'ynab ketildi. Yaxshi paslar bilan o'ynagan yaxshi. Pozitsion o'yinni bu safar Uzafto tanlaganga o'xshaydi. Ajoyib. To'p tepib yuborildi. Yana tepib yuborildi. Lekin to'p maydonda qolmoqda hamon azizlar. Agrobank jamoasi ham bo'sh kelishmayapti. Ikki jamoa ham juda ham qattiq kurash olib bormoqda. Dastlabki daqiqalarda kuchning ko'pligida tim olmasdan yugurishmoqda. Tan olish kerak, o'yin anchagina qizg'in ketyapti. Yomg'ir to'xtagan bo'lsa-da, jamoadagi o'yinchilar qizib har bir to'pga harakat qilishmoqda. Uzafto to'p bilan hujum ketayotgan o'yinchilar bor, pas bor, oladigan o'yinchi ham bor. Yana pas kerak, pas berildi, ichkarida o'yinchilar bor, pas berish kerak. Yo'q, qoyil. Abduqodir Husanovmi bu? Ajoyib patkat va ajoyib to'p olib qo'yilishi. Ajoyib. To'pni burchakdan o'yinga kiritib beradi Uzafto jamoasi. Muxlislar tabiiyki gol so'rashyapti. Uzatma bor, zarba beradigan o'yinchi bormi? Bor. Voy, ajoyib zarba berildi. Lekin to'p maydon darvoza yuqorisidan o'tib ketmoqda. Agrobank jamoasi to'pni darvozadan o'yinga kiritib beradi. Xo'p, Agrobank jamoasi hakam maydon bayroqchalarini joyiga o'rnatishni so'radi va o'yin davom etadi. To'p o'yinga kiritildi, lekin xavfliroq o'yinga kiritildi. Hujumda bo'lishi mumkin, tezlik juda ham yuqori. Darvozabon chiqib kelmoqda. To'pni egallab olganda zarba yaxshi bo'lishi aniq edi. Uzafto jamoasi hujumda. Yo'q. To'p faqat yuqorida o'ynalyapti azizlar. Yaxshi. Uzafto jamoasi to'pni faqat yuqoriga qarab tepmoqda. O'yin qoidasi buzildi. Azizlar. Murabbiy ham Agrobank uchun jonini kuydiryapti va to'g'ri ko'rsatmalar bermoqda. Albatta to'p faqat yuqorida o'ynalgani sababli pastga bosib o'ynagin deya ko'rsatma bermoqda. Yana long ball bo'ladi ichkariga qarab. Ichkarida offside chizig'i ushlangan. Darvozaga qarab zarba bo'lib qolish ham mumkin. Zarba berildi. To'p bilan yo'q, to'p maydondan yo'q, yana jarima maydonidan chiqarib yuborildi. Wow. Agrobank to'p to'xtatishda nosozlik, texnik nosozlik. Yaxshi zarba berish imkoniyati bor. Pas berildi, zarba berishga imkoniyati bor. Lekin zarba berishga yo'l qo'yishmadi himoyachilar. Bugungi o'yinda himoyachilar qahramon deb bekorga aytganim yo'q. Ajoyib o'yin ko'rsatishmoqda ular. Wow, fintlarni qarang. Marselocha fintlar bo'lib ketdi. Qanotdan kelmoqda, o'yin qoidasi buzilmadi deb topmoqda hakam. Yaxshi. Agrobank jamoasi hujumga o'tishga harakat qilmoqda. Ikkinchi raqamli o'yinchi pas berish kerak. Ajoyib pas. Tezlik ham yuqori. Sentrda o'yinchilar topiladimi? 22-raqam pas berdi, lekin to'pni oldi. Ajoyib zarba berishga imkoniyat. Lekin
Cross bo'lishi mumkin. Cross berildi, zarba berishga imkoniyat bor. Lekin o'yinchi topilmadi, aziz. Afsuski o'yinchi topilmadi, azizlar. Yaxshi. Agrobank oxirgi so'nggi 5 daqiqani shunchaki yondirishyapti. Pas bor ichkarida. O'yinchilar esa topilmadi. Himoyachilar to'pni qaytarishmoqda. Osonlik bilan o'ynab chiqib ketishmoqda. Yana long ball. Long ballni esa Agrobank jamoasi o'tkazishmayapti. Agrobankda lekin anchagina yuqori tajribali o'yinchilar borga o'xshaydi. Lekin UzAvtoda muxlislar bor. Ajoyib muxlislarning darlasi kerak baribir. Xo'p, yo'q chiziqdan to'pni UzAvto jamoasi o'yinga kiritib beradi. UzAvto jamoasidan 27-raqamli o'yinchimiz otib beradi to'pni. Lekin ajoyib olish bo'ldi. Zarba berishga imkoniyat bor, lekin pas berildi. Pas, zarba beradigan o'yinchi bormi? Yo'q. Lekin qarshi hujum bo'lishi mumkin. Pas berish kerak. Yo'q, xato qilindi. To'p UzAvto jamoasidan long ball to'pni oladigan o'yinchi esa yo'q. Yaxshi agro pas bor, lekin o'tmadi. Negadir qanotdan zo'r yugurib ketyapti. O'ta qattiq tezlikda. Ichkarida o'yinchi bormi? Bor, faqat darvozabonga to'p kelib tushmoqda. Lekin to'p bittada ilinmadi. Xavfli. To'p tepib yuborildi, lekin o'yin qoidasi buzilgan deb topilyapti hakam tomonidan. Ajoyib o'yin bo'lyapti. Ajoyib o'yin guvohiga aylanmoqdamiz hozirgi holatda. Havo harorati anchagina sovuq, azizlar. 21-raqamli o'yinchimiz to'pni o'yinga kiritib beradi. Chap oyoqda o'yinga kiritib beradi. Katta ehtimol bosh bilan o'ynashga qulayroq qilib kiritib beradi. Xo'p, ichkarida o'yinchilar bor, hamma tayyor. Sudya, ya'ni hakamimiz ruxsat bersa bas. Ruxsat ham berildi, to'p ichkariga yetkazib beriladi. To'p yetkazildi, faqat kutilganidek emas. Lekin to'p Agrobank jamoasida. Agrobank jamoasi anchagina kuchli o'ynashyapti. Qarshi hujumga o'tib ketish UzAvto jamoasi. Qarshi hujumga o'tib ketish mumkin. 19-raqam pas berish kerak. Pas beradi, lekin Agrobank jamoasiga berib qo'yildi. Maydon markazi Agrobank jamoasi long ball bor. Zo'r pas bor, lekin to'pga yetib borilmadi. Offside, azizlar, offside bo'lmoqda. Offside'ni kuzatyapmiz. Juda ham ko'p o'yinda offside bo'lyapti, chunki xavfli vaziyat ham ko'proq bo'lyapti. Birinchi o'yinga qaraganda. Lekin juda ham qizg'in kurashlar ostida kechmoqda o'yin. Barchamiz guvoh bo'lyapmiz. To'p o'yinga kiritilishi kerak. O'yinchi almashgan. UzAvto jamoasi birinchi o'zgarishni qildi, adashmasam. To'p uzatildi. To'pga birinchi o'rinda Agrobank kelib tushdi to'p. Lekin UzAvto jamoasi zo'r pas bo'lishi mumkin, ichkariga pas berish kerak. To'pga yetish kerak. Yo'q. Afsuski, to'pga yeta olmadi. To'p juda ham kuchli borganligi sababli. Hop, to'p yana Agrobank jamoasidan, ya'ni darvozasidan o'yinga kiritiladi. To'p o'yinga kiritildi. Bahsli to'pni kim oladi? Agrobank jamoasi ola olmadi. Yo'q, yana kelib tushdi. To'plar u yoqdan bu yoqqa o'tmoqda. Va oxir-oqibat Agrobank jamoasining darvozaboniga yetib kelmoqda. To'p o'yinga kiritildi. Qo'l bilan otib berildi. Ajoyib to'p hujum chiziqqa qarab yetkazildi. Himoyachilar o'z o'rnida bo'lmoqda. Maydon markazida Agrobank jamoasi to'p tepib yuborildi. Lekin aniq kelmoqda. Olib ketilsa juda ham ajoyib ish bo'ladi. To'p maydon tashqarisida yon chiziqdan o'yinga kiritib beriladi Agrobank jamoasi tomonidan. Agrobank jamoasi anchagina durust o'ynayapti.
So'nggi daqiqalarga qaraganda o'yinchilar shay holatda pas berish kerak. Pas berildi. Yaxshi zarba berish kerak. Zarba ham berildi, lekin juda ham noaniq ketmoqda zarba. Lekin zarba bor. Statistika uchun. Yaxshi. Uzoqda o'ynab chiqmoqda. Yaxshi pas bo'ldi, lekin chalg'ituvchi yaxshi pas. To'p esa maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. Yonchidan Agrobank jamoasi to'pni o'yinga kiritib beradi. Uzoqda jamoasi muxlislari hamon nishonlab, qo'llab, quvvatlashmoqda. Agrobank jamoasi to'pni o'yinga kiritib berdi. Wow, xavfli o'yin bo'lishi mumkin edi. Yaxshi, himoyachilar ishonchli harakat qilmoqda. Pas bor, lekin aynan Uzoqda jamoasi o'yinchisiga borib kelmoqda. Yaxshi, ancha markazi sifatli o'ynashyapti. Uzoqda jamoasi a'zolari. O'yin qoidasi buzildi, orqadan o'yin bo'ldi. Lekin do'stona qo'l tashlashib qo'yishdi. Shunisiga maza qildim ochig'i. Do'stlikka nima desin azizlar? Bu assotsiatsiya tuzilganining asosiy sababi ham do'stonalikni rivojlantirish, har xil tashkilotlar o'rtasidagi do'stona muhitni rivojlantirish va sog'lom hayotni targ'ib qilish uchun yaratilgan. Va bu ajoyib bo'lmoqda. Zo'r vaziyat bo'lishi mumkin, lekin himoyachilar to'pni uzoqlashtirmoqda. Zafto jamoasi yana hujum qilishi mumkin. Himoyachi bunga yo'l qo'ymayapti. Long ball bor, to'p to'xtatildi. Yaxshi, lekin yana xatoga yo'l qo'ygan. Uzoqda yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Natijada u ham xatoga yo'l qo'ymoqda. Xatolar ketidan xatolar azizlar. Long balllar orqali hujum tashkil qilinyapti asosan, lekin ko'plab holatlarda foyda bermoqda. Offside chizig'i ko'p holatlarda ish bermoqda raqib jamoalarga. Ayniqsa Uzoqda jamoasiga. Juda ham ko'p offside ushlamoqda. Misoli Barsa kabi. Pas bor, lekin to'p o'tmadi. To'p yana tepib yuborildi. Darvozabon buni menimcha qiyinchiliksiz ushlab oladi. To'p Uzoqda jamoasining darvozabonida. U tepib yubordi. To'pga esa birinchi bo'lib Yaxshi. Yo'q. To'pni tekkazib outga chiqaraman deb o'ylagandi, lekin to'p o'zidan chiqib ketib qoldi. Agrobank jamoasi raqam o'yinchi to'pni so'radi, lekin ichkariga yuboraman dedi. Uni 6-raqamli jamoa. Xo'p, bahsli vaziyat. Yaxshi to'p uzoqlashtirildi, lekin himoyada juda ham ko'p o'yinchi borligi sababli juda ham qattiq chalish bo'ldi. Bu inson sog'ligiga ziyon bo'lishi mumkin. Natijada sariq kartochka olmoqda Uzoqda o'yinchisi. O'yinchimiz sog'lom deb umid qilamiz. Hozircha shifokorga talab bo'lgani yo'q. Endi so'rashadi. Shifokorga talab bormi, yo'qmi deya. Raqamli o'yinchi maydonda yotibdi. Unga sog'lik, salomatlik tilab qolamiz. Va maydonga shifokor kelib tushmoqda. Havo harorati juda ham pasayib ketdi. Bu to'xtalish o'yinchilarni sovutib qo'yishi mumkin. Ya'ni o'yin tempi tushishi mumkin. Bu esa albatta yomon, azizlar. O'yinning ancha vaqti o'tdi, ya'ni birinchi taymning ancha vaqti o'tdi. Lekin hozircha hisob 0-0. Hozirda 24-daqiqa o'tmoqda ekan.
Ha. UzAvto jamoalari jostki o'ynanglar deya ta'kidlashmoqda, bir-birlariga tushuntirmoqda. O'zi jamoalar bir-birlarini ayashmayapti. Jonga jon, qonga qon degandek, ya'ni kurashni davom ettirmoqda. G'alaba muborak deb bir-birlariga aytishni xohlashadi. U birinchi raqamli o'yinchi to'p bilan tepdi. To'pga tegadigan o'yinchi yo'q, ofsaydda bo'lishi mumkin. 22-raqamli o'yinchi to'pni yon tomonga oshirdi va ichkarida o'yinchi bor, lekin zarba beradigan o'yinchi topa olmadi. Natijada ofsayd bo'ldi. UzAvto jamoasi to'pni o'yinga kiritib beradi. To'p o'yinga kiritildi va shu zahoti birinchi bo'limga yakun yasaldi. Azizlar, uzoqlashmay, ikkinchi bo'lim bizni oldida kutmoqda. Azizlar, ikkinchi bo'lim boshlanadi. Davom etamiz. Ikkinchi bo'lim gol bo'ladi degan umiddamiz. Birinchi bo'lim jamoalar bir-biriga juda ham qattiq qarshilik ko'rsatishdi. Mana yana UzAvto jamoasi o'yinni startini juda ham aktiv boshladi. Xuddi birinchi bo'lim kabi. Lekin Agrobank jamoasi maydon markazini ko'proq ushlashga harakat qilmoqda. Azizlar, bilishim bo'yicha to'g'ridan-to'g'ri Davron Fayziyev ham bu o'yinni tomosha qilmoqda. Aytishlariga qaraganda. Ajoyib, UzAvto lekin ajoyib harakatlar. To'pni yo'naltirish kerak ichkariga. Lekin UzAvto jamoasi pozitsion o'yinni ancha kuchaytirdi. Yaxshi, ancha bu o'yin yaxshi. Juda paslar bilan ko'rib chiqmoqda. Ajoyib pas, lekin himoyachi o'qidi buni. Bular ham ajoyib pas berdi. Tezlik bor, masofa bor, maydon bor, lekin darvozabon ham o'z vaqtida to'pga yetib chiqmoqda. To'pni UzAvto jamoasi yana o'yinga kiritib berdi. To'p bilan esa UzAvto jamoasi yana oldirildi. Agrobank jamoasi bundan foydalana olmadi. To'p yana o'yinga kiritildi, yana o'ynayapti. UzAvto muxlislari yana boshladi. UzAvto deya hayqirishni. Albatta muxlislarning bori yaxshi. UzAvto jamoasi zo'r pas berdi. O'yinchi bor, masofa bor, yuguryapti. Oladimi? Himoyachi chopdi. Bu esa albatta sariq kartochka bilan mukofotlanadi. Sudya tarafidan bu sariq kartochkaga baholanmoqda. Ajoyib azizlar. Juda ham kuchli kurash ketmoqda. Raqiblar bir-birini ayab o'tirishmayapti. G'alaba muhim deya gazini bosyapti. Barchalari oldinga bormoqda. Va bu yerdan UzAvto jamoasi to'pni o'yinga kiritib beradi. Va muxlislar gol talab qilishmoqda azizlar. Bu yerdan gol bo'lish ehtimoli bor. Albatta bu yumaloq to'p, har xil holat, vaziyat bo'lishi mumkin. 4-raqamli o'yinchi to'pga bormoqda, to'pni o'yinga kiritmoqchi. Ichkarida o'yinchilar Shay va to'p o'yinga kiritiladi. Zarba berildi. Darvozabon to'pni qaytarmoqda, ajoyib. Yana vaziyat bo'lishi mumkin, zarba berildi. To'p darvoza ustuniga tegmoqda. Yana zarba berishga imkoniyat yo'q, chunki sudya o'yinni to'xtatgandi. To'p o'yin qoidasi buzilganini ko'rsatmoqda. Ya'ni Agrobank tomoniga, ya'ni Agrobank foydasiga belgilandi jarima. To'p o'yinga kiritiladi. 14-hududdan. O'yinga kiritildi ham, lekin Agrobank jamoasi hujumga o'tmoqda. Pas bor, darvozabon esa vaqtida chiqib
Darvozabon negadir juda ham ajoyib harakat qilmoqda. Vaqtida to'pni ushlab, vaqtida uzatmoqda. To'pga chiqishda ham xato qilgani yo'q. Ajoyib 7-raqamli zo'r pas, 5-raqam oldiga qarab intilmoqda. Lekin Agrobank jamoasi o'yinchisi to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubormoqda. Ajoyib harakatlar azizlar. To'pni Agrobank jamoasi to'pni maydonning o'rtasiga, ya'ni 14-hududga yetkazishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Va to'p otildi. To'pga egalik qiladigan o'yinchi bor. Cross bo'lishi mumkin. Cross ham bor. Zarba beradigan o'yinchi bormi? Zarba beradigan o'yinchi bor. Va hisob ochilmoqda azizlar. Bosh bilan ajoyib gol. UzAvto niyatiga erishmoqda. Muxlislar juda ham xursand. Lekin Agrobank ham keyin hisobni tenglashtiradi. Balkim muxlislarning kuchi kerakdir balkim. Bosh bilan hisob ochilmoqda. Ajoyib azizlar. O'yin yonyapti, qoyil qolish kerak. To'p maydon markazidan o'yinga kiritiladi. Hisob esa 1-0. UzAvto oldinda. Agrobank to'pni o'yinga kiritib beradi. Ular ham reja qilishmoqda. Lekin UzAvtoni muxlislari mazza qilishda, baribir muxlislik qilish boshqa, futbolda o'ynash boshqa. To'p to'g'ridan-to'g'ri ichkariga yo'naltirildi, lekin himoyachilar juda ham ishonchli. Qo'l bilan to'p o'ynaldi. Buni hakam ko'rgan aniq va to'p UzAvtoga qaytarib beriladi. UzAvto o'yinga kiritib beradi to'pni. Endi UzAvto shoshmaydi. Endi golning soni muhim emas. Muhimi g'alaba. Xo'p, 9-raqamli o'yinchi to'pni o'yinga kiritib beradi. Pas bor. Zarba beradigan o'yinchi topilishi mumkin. Boshda Alzoyev UzAvto o'ynayapti. Himoyachilar to'pni qaytarishdi. Pas bor. Agar yana pas bera olsa, juda ham ajoyib ish bo'lardi. Lekin juda ham oyoqqa ziyon bo'ldi. Pas berildi. Pas o'tdi ham. Agrobank oldinga qarab intilmoqda. Zarba berildi. Vau! To'p esa darvoza shunchaqina tepasiga chiqib bormoqda. 7-raqamli o'yinchi jarohat olgan bo'lishi mumkin. Shukrlar bo'lsinki, u o'rnidan turdi. Ya'ni jarohat olmagani juda ham yaxshi bo'ldi. Agrobank jamoasida ham ajoyib o'yinchilar bor va ular gol urishi mumkin hamma paytda. Lekin tepishda xatolikka yo'l qo'ydi o'yinga kiritishda. Agrobankka imkoniyat bo'lishi mumkin. Juda ham katta tezlikda olingan borilmoqda, lekin to'p yana qaytarib yuborildi. Yaxshi Agrobank jamoasi to'p bilan Agrobank 8-raqamli o'yinchi zarba berishga imkoniyat qidiryapti. Yo'q, pas berdi, lekin unga boradigan o'yinchi. Ajoyib gol bo'lishi mumkin, gol! Ajoyib azizlar. Juda ham chiroyli gol, juda ham pozitsion gol. Va mana men aytdim-ku, ajoyib o'yinchilar bor deb. Agrobank jamoasi hisobni tenglashtirmoqda. Mana buni o'yin desa bo'ladi. Juda ham katta va kurashlarga boy o'yin azizlar. Yaxshi. Yana ham o'yin qizishi kutilmoqda. To'pni UzAvto jamoasi yana o'yinga kiritib berdi. To'p bilan UzAvto jamoasi yaxshi pas. Endi UzAvto ham bosadi. Zarba berildi, lekin noaniq. Muxlislar buni nishonlamoqda. Ya'ni dalda berishmoqda. Ruhiyatni cho'ktirma degan tarzda. Yaxshi, juda ham ajoyib pressinglar bilan, lekin to'p hujum chizig'iga yetkazib berildi. Agrobank anchagina long bollarga tayanib o'ynayotgan jamoa.
Lekin yaxshi pas hujumga o'tib ketyapti. Darvozabon o'z vaqtida chiqib kelmoqda. Lekin bu yaxshigina kartochka bo'ladi aniq, chunki yo'q joydan darvozabonga qarshilik ko'rsatmoqda. To'p chunki darvozabonning qo'lida edi. Yo'q, hozircha qarshilik ko'rsatilmadi. Hozirda shunchaki qo'l tashlashib qo'ydi va ogohlantirish berildi. Og'zaki ogohlantirish berildi. Yaxshi. Xato qildi. Zarba berish kerak. Zarba ham berildi, lekin noaniq. Ham Agrobank lekin vaziyatlarni ko'pini ko'kka sovurmoqda. Bu nihoyatda kechirmasligi mumkin. Bizda o'zgarish UzAvtoda o'zgarish bo'layotgan ekan. Muxlislar hamon tabriklab turishibdi. Yaxshi. Voy, qattiq o'yin. Xavfli o'yin hisoblandi, orqadan o'yin deb hisoblandi. Hujumga darhol o'yinga yetkazib berilmoqda. To'pni oldi, lekin to'xtata olishmadi, afsus. To'p bilan yana Agrobank jamoasi. To'p uzoqlashtirildi, lekin maydon markazidan o'tmadi. Yana to'p hujumga qarab yo'naltirildi. Masofa bor, tezlik bor. Offside ham bor, azizlar. Mayli. Ha. Juda ham qiziq kechyapti o'yin lekin. So'nggi daqiqalar yonadi shekilli, azizlar, yonadi shekilli. Musobaqa eslatib o'tamiz. O'zbekiston Korporativ sportni rivojlantirish assotsiatsiyasi. Agar yana 2-3 musobaqa o'tkazilsa, deyarli professional o'yinchi bo'lib ketadi bular. Zarba berishga urinadi, zarba ham berildi, lekin unchalik o'xshamadi, ko'ngildagi zarba chiqmadi. To'p esa uzoqlashtirildi. Hujumda esa Agrobankdan hech kim yo'q. Xato bo'lishi mumkin. Xato bo'ldi. Pas bor. Oldinda masofa bor, zarba berishga imkoniyat bor. Darvozabon chiqmoqda va juda ham chiroyli chiqish. Va o'yin qoidasi buzilmoqda. Darvozabonga sog'lik tilaymiz. Iloyim tuzalib ketgan bo'lsin. Jarohat olmagan bo'lsin. Lekin baribir qiyin. Darvozabon o'rnidan turmoqda. Lekin juda ham zo'r vaziyatni olib chiqdi darvozabon. Juda ham zo'r vaziyatni olib chiqmoqda. O'rnidan turdi, demak sog'lom. To'p yana pastdan ketmoqda. Yana o'yinga kirib uzoqlashtirilib ketdi. Natijada to'p maydon tashqarisiga chiqib ketmoqda. To'pni esa yon chiziqdan Agrobank jamoasi o'yinga kiritib beradi. Havo harorati sovuq bo'lishiga qaramasdan o'yinchilar o'yinni yondirishyapti. Yaxshi. Voy. Wow, faqat chopishga o'yin bo'lyapti. Azizlar, sog'lik salomatlik bo'lsin. Bu yaramaydi axir. Hakam buni nazoratga olish kerak va kerakli kartochkalarni ko'rsatish kerak. Hamma o'yinchilar bir joyga to'planishdi. Qo'riqlash xizmati bizda bor va bularni tezlikda ajratib o'yinni davom ettiramiz. Lekin hozir qizishib ketishdi ikki jamoa vakillari. Umid qilamizki, hozir tinchlantiradi. Jamoalar kelishib olishadi, o'zaro janjal bo'lmaydi. Haqiqatan ham qo'pol o'yin bo'lib ketdi o'rtada. Lekin kelishib olishadi albatta. Umid qilamiz va o'yin davom etadi azizlar. Hisob esa hamon 1-1.
aynan bir jamoani ustun deb ayta olmaymiz. To'p nazorati ham, hujumlar ham, zarbalar ham deyarli tenglik deb o'ylayman. Xo'p, o'yin davom etadi azizlar. Xo'p. Davom etadi o'yin. To'pni esa Agrobank o'yinga kiritib beradi. To'p o'yinga kiritildi. O'yinda Agrobank jamoasi to'pni egalladi. Zarba berishga imkoniyat bor, zarba berishi mumkin. To'p esa oshirib berildi. Yaxshi vaziyat bor. Hozircha ofsayd yo'q. Pas berish kerak. Yo'q, zarbani tanladi va noaniq zarba ketdi. O'yin davom etadi azizlar. Darvozabondan o'yinga kiritiladi. Yo'q, bizda o'zgarish bor. O'zgarish amalga oshiriladi. To'p o'yinga kiritildi. To'p esa yarimidan o'tmadi. Yaxshi. To'p yana uzoqlashtirildi. Agrobank jamoasi esa borgan sari pressing kuchaytirib maydon qarshisiga o'tmoqda. Vay. Orqadan o'yin hisoblandi. Hakam buni to'xtatdi. Xo'p, to'pni 9-raqamli o'yinchi o'yinga kiritib beradi. To'p o'yinga kiritildi. Lekin Agrobank jamoasi to'pni yana o'yinga kiritdi. Agrobank jamoasi to'p hujumga o'tayotgan, qarshi hujumga pas bor, lekin himoyachilar o'qidi. Shuncha gol qilishmadi. Uzoqda dash imkoniyat bo'lishi mumkin. Offside ekan. Offside. Agrobank jamoasi yana to'pni o'yinga kiritib berdi. Himoyachilar to'pni yana uzoqlashtirdi. Azizlar, asosan kurashlar juda ham ko'p bo'lyapti. Juda ham qo'pol o'yinlar va o'yin to'xtatildi. Uzoqda foydasiga ishraf qo'yildi. Ya'ni jarima zarbasi berildi. Dokuzunchi raqamli o'yinchi yana to'pni o'yinga kiritib beradi. Uzoqda jamoasining muxlislari hamon quvvatlab turibdi, qo'llab-quvvatlab turibdi. To'p himoyachilar uzoqlashtirishga harakat qilmoqda. Uzoqlashtirishdi ham, lekin to'pni Agrobank jamoasi egallab olmoqda. Yaxshi pas bor, o'yinchi esa yo'q u yerda. Xo'p, Uzoqda jamoasi to'p bilan yana paslar bilan himoyadan chiqishmoqda. Ajoyib chiqib ketish, qoyil qolish kerak, lekin xato qilish ham mumkin edi. Yaxshi pas bor. Qanotdan taklif qilgan o'yinchi yo'q, markaz bo'ylab o'ynalyapti. Yaxshi pas bor, faqat o'yinchi yo'q. To'p esa uzoqlashtirilmoqda. Yaxshi. To'p maydon markazida to'pni egallab olishda Agrobank jamoasi va yana nazorat qilishmoqda. Yaxshi pas bor. Offside bo'lishi mumkin. Offside azizlar. Offside ekan. O'yin ancha yakunlanib qoldi. Lekin g'alaba muhim. Har ikki jamoaga juda ham tirishgan. To'pni Uzavto jamoasi o'yinga kiritib beradi. Uzavto jamoasi o'yinchi qidirmoqda, o'yinchi topdi ham, pas ham berdi, lekin to'p chiqmadi. To'p endi maydon tashqariga chiqib ketmoqda. Ajoyib. O'yin davom etadi azizlar.
To'p maydon tashqariga chiqqanda UzAvto jamoasi o'yinga kiritdi, lekin yana to'pni tepib yubordi. Out. To'pni maydon chetidan UzAvto jamoasi o'yinga kiritib beradi. Yaxshi zarba berish imkoniyati bor. Zarba berildi va to'p yo'liga himoyachi to'g'anoq bo'lmoqda. Ya'ni o'yinchi to'g'anoq bo'lmoqda. Endi esa to'pni burchak zarbasidan o'yinga kiritib beradi UzAvto jamoasi. O'yin tugashiga ham ozgina vaqt qolmoqda. Endi esa burchak zarbasidan o'yinga kiritiladi. Bosh bilan zarba beradigan o'yinchilar yetarli darajada. Zarba bormi? Zarba bormi? Gol! Gol! Burchak zarbasidan to'g'ridan-to'g'ri zarba bilan gol urib qo'ymoqda. UzAvto jamoasi juda ham xursand, muxlislar ham, o'yinchilar ham va qoyil qolish kerakki, lekin burchak zarbasidan to'g'ridan-to'g'ri gol urib qo'ydi. Lekin menimcha darvozabonga ko'pchilik xalaqit qildi. Shuning hisobidan gol bo'lmoqda. Gol urgan o'yinchi juda ham xursand, bolkalarini ko'rsatib qo'ymoqda. Azizlar, o'yin juda ham qizimoqda. Standart vaziyatlarda juda ham xavfli ekan UzAvto jamoasi. Futbolkasini yechgan jamoa, futbolkani yechgan inson sariq kartochka bilan jazolandi va natijada qizil kartochka ham ko'rsatildi nazarimda. Azizlar, o'yin qizigandan qizidi. Hisob 2-1. Hozircha UzAvto oldinda. Agrobank ham munosib javob ko'rsatishga harakat qiladi. Long ball bor. Oladigan o'yinchilar himoyachilar to'pni qaytarishdi. Agrobank jamoasi to'p bilan o'yin qoidasi buzilmoqda azizlar. O'yin qoidasi buzilmoqda. To'pni esa Agrobank jamoasi o'yinga kiritib beradi. Juda ham imkoniyatlar kam qolmoqda, ya'ni vaqt nazaridan. Lekin gol ursa bo'ladi. Baxtga ulgursa bo'ladi. Zarba berish ham mumkin, uzatish ham mumkin. Bu yerdan to'g'ridan-to'g'ri zarba bermasa kerak, lekin katta ehtimol jarima maydoniga uzatib beriladi. Jarima maydonida ko'ramiz, ikkinchi qavatda kim ustunlik qiladi. Yo'q, zarba berildi. Zarba esa noaniq ketmoqda. Bundan esa muxlislar, UzAvtoning muxlislari juda ham xursand. Har bir o'tgan daqiqa, har bir ketgan noaniq zarba UzAvto uchun bayramdek qabul qilinadi. Chunki ular hisobda oldinda borishmoqda. Lekin Agrobank osoyishta taslim bo'lmoqchi emas. Vaziyatlar yaratib gol urishga harakat qilmoqda. Har bir zarbani muxlislar ajoyib qarshi olmoqdalar. UzAvtoda imkoniyat, zarba berildi, lekin zminga qarab deb ketib qoldi. Ajoyib, shunchalik yuqoriga to'p ketdiki, endi uni topish kerak. Xo'p, bizda ikkinchi to'p bor, o'yin davom etadi. UzAvto jamoasi to'pni o'yinga kiritib beradi. Ular g'alabaga juda yaqin. Chunki ular hisobda oldinda borishmoqda. Yaxshi, bular ajoyib bir usulni qo'llamoqda, ya'ni vaqtni halol tarzda cho'zmoqda. Chunki ularga vaqt o'tgani foydaga ishlaydi albatta. Ketdik, yon tarafdan to'p o'yinga kiritib berildi, lekin yana Agrobank jamoasi to'pni egalladi. Qo'l bilan o'yin. Buni hakam yonida edi, ko'rib turgandi. Va o'yin davom etadi azizlar. Vaqt juda ham kam qoldi. To'pni o'yinga kiritishni so'ramoqda. Hozircha
Agrobank jamoasi g'alabani ilib ketishiga qo'ymaymiz deya harakat qilmoqdalar. Darvozabon to'pga juda ham chiroyli tarzda chiqib kelmoqda. Va u vaqt o'tishga davom etadi. Buni esa muxlislar juda ham chiroyli qarshi olishmoqda. UzAvto muxlislarni zo'r shakllantiribdi. Fan klubning o'rni katta deb bekorga aytishmagan. Vaziyat bo'lishi mumkin. Agrobank jamoasi yo'q, yana tepib yuborilmoqda. Buni esa muxlislar juda ham chiroyli qilib qarshi olmoqda yana. Yaxshi Agrobank jamoasi to'pni tepmoqda uzoqdan. To'p esa juda ham noaniq ketmoqda. To'p yana boshqa tarafga qarab chiqib ketdi. To'p yana zaxira to'pi berildi. O'yin boshlanadi. Lekin o'yin yakunlanmoqda. To'pni o'yinga kiritishni hakam talab qildi. To'p o'yinga kiritiladi. To'p o'yinga kiritildi. Lekin to'p Agrobank o'yinchilari kelib tushmoqda. Voy, bu yerda juda ham xavfli o'yin. Yuzga zarba berib yuborildi. Bu ham vaqtdan yutish uchun UzAvto uchun yaxshi imkoniyat. Hozircha maydonga shifokor tushishiga ruxsat berildi va boryapti. Vaqt shifo tilaymiz shu insonga. Sog'lik salomatlik tilaymiz. Lekin o'yin juda ham kurashlarga boy kechdi. Juda ham ajoyib o'yin. Juda ham ajoyib bo'ldi. Biz kutgandan-da juda ham qiziqarli o'yin bo'ldi. O'yinchilarga rahmat aytamiz. Alohida rahmatni esa muxlislarga aytamiz. UzAvto jamoasi muxlislarni juda ham chiroyli tarzda shakllantiribdi. Bu esa albatta musobaqa davomida juda ham qo'l keladi. To'p esa o'yinga kiritiladi Agrobank tomonidan. Agrobank jamoasi gol urishga harakat qiladi. To'pni qaytardi, lekin to'liqligicha emas. To'p yana UzAvtoga kelib tushmoqda. UzAvtoda yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Zarba berish imkoniyati. Darvozabon chiqib keladi. Uchidan oshirib qo'ydi. Zarbami? Golmi? Gol! Hisob 3-1. Hisob 3-1 bolalar. Golni nishonlashmoqda barchalari. Muxlislar esa har doimgidan xursand. Hisob 3-1 azizlar. Hisob 3-1. Agrobank jamoasi juda ham yaxshi o'yin ko'rsatgandi, lekin nihoyada g'alabani UzAvto ilib ketmoqda. Ya'ni munosib o'yin, munosib qarshilik ko'rsatdi, lekin baribir hisob 3-1 g'alaba katta ehtimol UzAvto tomoniga o'tmoqda. Agrobank lekin haqiqatan ham juda ham ajoyiblar qildi. Yaxshi o'yinlar ko'rsatdi. Zo'r vaziyatlar yaratdi, lekin gol urishda faqat bitta gol urdilar. O'yin boshlandi, yana ajoyib paslar bor. Paslarni o'yin kiritmoqda, zarba berishga imkoniyat qidiryapti. Yo'q, lekin himoyachilar unga imkon berishmayapti. Va o'yin tugadi azizlar. O'yin tugadi. Hisob esa 3-1. UzAvto Agrobank ustidan g'alaba qozonmoqda. Hisob 3-1, lekin o'yin teng kurashlar ostida kechdi. So'nggi daqiqalargacha intriga saqlanib qoldi azizlar. Bizdan uzoqlashmang, keyingi efirlarda aloqadamiz. Barchangizga rahmat. UzAvtoni g'alaba bilan tabriklaymiz. Keyingi bosqichga chiqqani bilan tabriklaymiz.